Azimcha. Ayta bormi? Yo'q ekan. Yo'q, u. Odamlar bo'lsa qo'yamiz. O'zi qozonni o'choq tushiryapti. Keyin joy ekan. O'shanga suv. Ichiga ham. Habibulla baba, sog'misiz? Siz sog'ingiz yaxshimi? So'radim. Qani bu, qani dedim. Ha, So'radim. Assalomu alaykum. Oh, oh. Qandaysizlar? Salomatmisizlar? Yaxshi keldilaringmi damlardan? Ovozingizdan rahmat kam bo'lma. Salomat. Omonmisizlar? Siz nimani? Erkin buva. Bu tomonda o'tirdim, men edi o'tirdim. Ovozingizni eshitdim, deb chiqib. Hali ham hoji bobo. Allohu akbar. Rahmat aka, rahmat. Allohga shukr. Tog'am dedim. Beyda dedim. Beyda dedim. Oyoq otani urib Ovozingizni eshitdim-da, ko'rganim. Haqiqatdan desam mikrofon. Juda gaplar. Rahmat, rahmat, rahmat. Erkin akam chiqib ketib qolibdi uyidan. Ha, ana hali Avazbekni o'g'li aytdi. Garaj tomonga ketdi, WhatsAppni minib dedi. Uyini borib chaqirdim. Ha demadi. O'sha dedi, ha bo'pti bo'lsa dedimda keyin telefonga bunday videoga olib turib, uyini darvozasini oldida chaqirganlarimni ham eshitkazib, videoga olib qo'ydim. Navoda u deydigan bo'lsa, mana uyingni oldida, mana darvozada mashinang turibdi deb aytib qo'yamanda. Dalil isbot qilib qo'yamanda.